Bugungi seminar, navbatdagi seminarimizni ham muvaffaqiyatli yakunlab oldik. Hammanglarni tabriklayman yangi bilimlar, yangi texnikalar bilan. Va Mirfayziyeva Santalat, Isayeva Shoira, Tondan keldilar, ha? Qoraqalpoq, ha, Chirchiq, Xoltojiyeva Kumush, Nizam Muzaffarova Iroda. Prям modellarga o'xshaysiz, yurib kelishlaringizdan. Tabriklayman. Tabriklayman. Tojikiston. Meni mashaqqatlar bilan yo'llar bosib 12 soat yo'l yurib kelibdilar. Tabriklayman. Yana обратно ketadilar. Tabriklayman. Modelimiz. Tabriklayman. Chirchiqdan keldilar bular ham. Yurishlaringiz. To'g'ri. Quvvatova Nafisa. Toshkentmi? Toshkent shahri. Tabriklayman. Albayeva Guljamal. Qozog'iston shahridan. Ikkinchi marta kelishingiz, ha? Depths of your